Assalomu alaykum obunachilar. Mana Murodjon подписчик lar YouTube'da ashaddiy obunachilar. Mana bugun число 27 may kuni bilan Qurbon sayli bilan hammani tabriklaymiz. Mana bugun 18 dona sariq qo'zilardan chiqaraman. Mana yem hashakka kirib qolgan. Go'zal aka bir baho berasan. Mana obunachilar kallasiga baho berasan. Go'zallikka. Kallasiga baho berasan. Go'zallikka baho berasan. Yemashakka kirib qolgan bari. 2 400 000 optimga ham tanlab olishga ham ketaveradi. Obunachilar mana. Telefon nomerlarini qoldiramiz, telefon qilaverasiz. Dastlabkasi O'zbekiston bo'yicha. Mana go'zallik. Mana hurmatli obunachilar.